Qozog'iston Respublikasi Markaziy Osiyodagi davlat. Katta qismi Osiyoda, kichik qismi esa Yevropada joylashgan. U shimolda va g'arbda Rossiya bilan, janubda Turkmaniston bilan, O'zbekiston va Qirg'iziston, sharqda Xitoy bilan chegaradosh. Qozog'istonning sharqiy chegaralaridan Mo'g'ulistonning g'arbiy chegaralarigacha bo'lgan masofa taxminan 40 kilometr. Maydoni 2,724,902 kvadrat kilometr. Bu Turkiy kengashining hududi bo'yicha eng yirik davlati. Hududi bo'yicha dunyoda 9-o'rin, postsovet hududi mamlakatlar orasida 2-o'rinda. Dengizga chiqadigan joyi yo'q va bunday xususiyatga ega bo'lgan dunyodagi eng yirik davlatdir. Ma'muriy jihatdan 14 ta viloyat va 3 ta respublika ahamiyatiga ega shaharlarga bo'linadi. Nur Sulton, Olmaota va Chimkent. Bundan tashqari 2050 yilgacha Rossiyaga ijaraga berilgan va shu davrda Rossiya Federatsiyasining federal ahamiyatga ega shaharga mos keladigan maqomga ega bo'lgan alohida maqomga ega shahar Boyqo'ng'ir mavjud. Rossiyaga ijaraga berilgan yerlarning umumiy maydoni 112 kvadrat kilometr atrofida. Mamlakat hududining 4%. Qozog'istonning umumiy aholisi 2021 yil 3-avgust holatiga ko'ra 19 million kishini tashkil qiladi. Aholi soni bo'yicha mamlakatlar ro'yxatida 64-o'rinni egallaydi. O'rtacha zichlik har kvadrat kilometrga 6,193 kishi. Qozoq nomi qadimgi turkiylarning qazaq, erkin so'zidan kelib chiqqan. U aholining ko'chmanchi turmush tarzini aks ettirgan. Iston qo'shimchasi yer, joy, mintaqa ma'nosini bildiradi. Kelib chiqishi Eroncha va Sharqda keng tarqalgan. Shuning uchun Qozog'iston nomini tom ma'noda erkin odamlar mamlakati deb tarjima qilish mumkin. 1936 yilda kazak nomi qozoqqa o'zgartirilib, kazaklar sinfi va kazaklar, qozoqlar xalqi o'rtasida chalkashlik bo'lmasligi uchun oxirgi K harfi H bilan almashtirildi. 1 marta Qozog'iston nomi Badoi al-Vaqoi tarixiy asarda ishlatilgan. Bugungi Qozog'iston ko'p millatli aholisi bo'lgan davlat. 2021 yil boshidagi ma'lumotlarga ko'ra, qozoqlar aholining 69,1%ini tashkil qilgan. Ruslar 18,42, o'zbeklar 3,29, uyg'urlar 1,48, ukrainlar 1,36. Tatarlar 1,6 va boshqalar. Ukrain, koreys, volga nemislari, chechenlar, mesxeti turklari kabi ba'zi ozchiliklar va rejimning siyosiy muxoliflari 1930-40 yillarda Yosif Stalin tomonidan Qozog'istonga deportatsiya qilingan. Mamlakatda eng yirik sovet majburiy mehnat lagerlari mavjud edi. Rossiyaning muhim immigratsiyasi, shuningdek, Nikita Xrushchev davrida yer kampaniyasi va Sovet kosmik dasturi bilan bog'liq edi. 1989 yilda etnik ruslar aholining 37,8%ini, qozoqlar esa mamlakatning 20 ta viloyatidan atigi 7 tasida ko'pchilikni tashkil qilgan. 1991 yilgacha, 2 jahon urushi paytida mamlakatga deportatsiya qilingan 1 millionga yaqin nemislar asosan Volga bo'yi nemislari avlodlar bo'lgan. Sovet ittifoqi qulagandan so'ng ularning aksariyati Germaniyaga ko'chib ketishdi. Ozchilik bo'lgan greklarning aksariyati Gretsiyaga ko'chgan. 90-chi yillardan boshlab ko'plab ruslar, nemislar, ukrainlar va boshqa xalqlar vakillarining muttasil ravishda ko'chishi yuz berdi. Shu bilan birga Qozog'istonga O'zbekiston, Xitoy, Mo'g'uliston, Rossiya, Turkmaniston, Turkiya va boshqa mamlakatlardan etnik qozoqlarning faol immigratsiyasi kuzatilmoqda. Bu holatlar qozoqlar orasida tug'ilishning yuqori darajasi bilan birga ularni mamlakatdagi eng katta etnik guruhga aylantirdi. 2009 yildagi aholini ro'yxatga olish ma'lumotlariga ko'ra, qozog'istonliklarning 72% musulmonlar, 26,2%dan ko'prog'i xristianlar, 2,8% ateistlar. Bu savolga javob berishdan bosh tortganlari esa 0,5%ni tashkil qilgan. Qozog'iston rasman ikki tilli mamlakat. Aholining 83,1% tushunadigan qozoq tili davlat tili maqomiga ega. Qozog'istonliklarning ko'pchiligi tushunadigan rus tili rasmiy va odatda ishda, hukumatda va millatlararo muloqotda ishlatiladi. Qozoq tili asta-sekin uning o'rnini egallab boryapti.
Mamlakatda gaplashiladigan ozchilik tillari o'zbek, ukrain, uyg'ur, qirg'iz va tatar tillarini o'z ichiga oladi. Hukumat 2015 yil yanvar oyida lotin alifbosi 2025 yilga kelib qozoq tilining yozuv tizimi sifatida kiril alifbosining o'rnini bosishini e'lon qildi. 2017-18 o'quv yilida respublika maktablarida 3 million o'quvchidan 2 millioni qozoq tilida, 900 mingi rus tilida, 100 ming nafari boshqa tillarda o'qidi. Nazarboyev 2019 yilda iste'foga chiqish nutqida kelajakda Qozog'iston xalqi 3 tilda, qozoq, rus va ingliz tillarida gaplashishini aytgan. Qozog'iston strategik tadqiqotlar instituti ma'lumotlariga ko'ra, 2019 yilda ateistlar soni 18.7% ni tashkil qilgan. Gallup Amerika xizmati tomonidan o'tkazilgan tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, Qozog'iston aholisining dindorlik darajasi 43%, mintaqadagi eng past ko'rsatkichdir. Umuman olganda, dunyoda Qozog'iston bu ko'rsatkich bo'yicha Sloveniya va Shvetsariya o'rtasida turadi. 2020 yilda tug'ilish darajasi har bir ayolga 3.13% bolani tashkil qiladi. O'rtacha umr ko'rish davomiyligi 73 yil. O'rta ta'lim umumiy va majburiy bo'lib, kattalar savodxonligi darajasi 99.8% ni tashkil qiladi. 2019 yilda kattalar orasida ishsizlik 4.8% ni, yoshlar orasida 3.9% ni tashkil etdi. Qozog'iston Markaziy Osiyodagi eng yirik iqtisodiyotga ega bo'lib, mintaqa yalpi ichki mahsulotining 60% ni ishlab chiqaradi. Jahon bankining 2019 yilgi hisob-kitoblariga ko'ra, mamlakat yalpi ichki mahsulot hajmi bo'yicha mamlakatlar reytingida 42-chi o'rinni egallaydi. Qozog'iston sobiq ittifoq respublikalari ichida birinchi bo'lib, xalqaro valyuta jamg'armasi oldidagi barcha qarzini muddatidan 7 yil oldin to'ladi. Mamlakat 21 asrning birinchi 10 yilligining eng tez rivojlanayotgan 25 iqtisodiyot orasida Xitoy va Qatardan keyin 3-chi o'rinni egalladi. Davlat 2015 yilda Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lgan. Qozog'iston MDH, IHT va SHHTga a'zo. Qozog'iston, Rossiya, Belarus, Qirg'iziston va Tojikiston savdo tariflarini uyg'unlashtirish va Bojxona ittifoqi doirasida erkin savdo kengashini yaratish bo'yicha avvalgi sa'y-harakatlarini jonlantirish uchun Yevro-Osiyo iqtisodiy hamjamiyatini tuzdilar. 1991 yilda mustaqillikka erishgandan beri Qozog'iston ko'p vektorli tashqi siyosatni yuritib, o'zining ikki yirik qo'shnisi Rossiya va Xitoy bilan, shuningdek AQSh va G'arb dunyosi bilan yaxshi munosabatlarni saqlab qolishga intildi. Hozirgi vaqtda Rossiya Qozog'istonning 112 kvadrat kilometr maydonini ijaraga olgan. Bu markaziy Qozog'iston janubidagi Boyqo'ng'ir kosmodromini o'z ichiga oladi. Bu yerdan ilk inson, Sovet Buran kosmik kemasi va Mir orbital stansiyasi kosmosga uchirilgan. 1991 yilda Sovet Ittifoqi parchalanib ketgandan so'ng mustaqillikka erishgan Qozog'iston ulkan strategik qurol zaxiralari va kuchli yadroviy arsenalga ega bo'ldi. SSSRdagi eng yirik sinov, kosmik va yadroviy poligonlar Qozog'iston hududida, Emba, Sarishag'on, Boyqo'ng'ir, Semipalatinsk poligonlarida joylashgan edi. 1993 yil 13 dekabrda Qozog'iston Respublikasi Oliy Kengashi yadro qurolini tarqatmaslik to'g'risidagi shartnomaga qo'shilish to'g'risidagi qarorni qabul qildi. Qozog'iston Respublikasi va AQSh o'rtasida HBR uchirish moslamalarini yo'q qilish, favqulodda vaziyatlar oqibatlarini bartaraf etish va yadroviy qurol tarqalishining oldini olish to'g'risida shartnoma imzolandi. 1994 yilda Qozog'iston, Rossiya, Buyuk Britaniya va AQSh Qozog'istonning yadro qurolini tarqatmaslik to'g'risidagi shartnomaga qo'shilishi munosabati bilan xavfsizlik kafolatlari memorandumini imzoladilar. Keyinchalik kafolatlarga Xitoy va Fransiya qo'shildi. 1995 yil 27 mayda sobiq Semipalatinsk yadro poligonida oxirgi yadroviy zaryad yo'q qilindi. 1996 yilda strategik bombardimonchilar Qozog'istondan Rossiyaga olib ketildi. Shu yil 30 sentyabrda Qozog'iston sinovlarni butun jahonda taqiqlash to'g'risidagi shartnomaga qo'shildi.